Amerika YouTube kanalini O'zbekistondan turib qanday qilib 1 minutda ochsak bo'ladi? Buning uchun bizga kerak bo'ladigan asosiy narsa bu Kar mushuk va ozgincha tuz. Hazillashdim. Bizga kerak bo'ladigan narsa bu noutbuk yoki telefon, siz Gmail pochtangiz va YouTube. YouTubega kiramiz. Gmail pochtangiz orqali shu yerga "Канал создать" degan knopkasini bosamiz va kanalimizni nomini qo'yishimiz kerak. Masalan, bizada kanalimizning nomi Mushuk bo'lsin. Mushuk so'zini shu yerga yozamiz. Mushuk. Так, mana bizada "Создать канал" degan knopkasi chiqdi. "Создать канал" ustiga bosamiz. Mana, do'stlar, kanalimiz ochildi. Endi kanalimizni sozlab chiqamiz. Американский YouTube bo'lishi uchun asosiysi bizga kerak bo'ladigan narsa bu настройка ga kiramiz. Shu yerda menda Qozog'iston deb yozib turibdi. Sizda O'zbekiston yoki boshqa davlat yozilib turishi mumkin. Shu joyini biza O'zbekiston emas, Qozog'iston emas, Amerika deb qo'yamiz, ya'ni США. Творческий студия bo'limiga o'tamiz. Творческий студия bo'limiga o'tganimizdan keyin shu yerda настройка bo'limiga kiramiz va shu yerda "Канал" degan yozuv bor. "Канал" degan yozuvni ustiga bosib, "Страна проживания". U yerni ham O'zbekiston emas, США deb qo'yamiz. Undan keyin ключевые слова, ya'ni kanalingizni odam ko'proq рек ka chiqish uchun, videolaringiz tez-tez otib ketish uchun ключевой so'zlarni qo'yib qo'yamiz. Ya'ni inglizchalab cat deb yozamiz. Mushuk, cat. Undan keyin сохранить qilamiz. Mana, do'stlar, bizada Amerika YouTube kanali ochildi. Bundan keyingi videolarda Amerika YouTube kanaliga qanday qilib video qo'yishni sizlarga ko'rsataman. Video kommentariyasida 77 sonini yozib qoldiring. Men sizga Amerika kanalini qanday to'g'ri ochish kerak va uni sozlash kerak, shu haqida batafsil ma'lumot bilan bo'lishaman.